Mana shu Lion Shop'da kiyimlar вообще arzon lekin bor. Otash, E, o'rtoq, tuzukmisan? Qalaysan? Yaxshi. Maktablarda kar kar qilib, katta odam bo'laman deb shunga qoldimi kuning oxiri, o'rtoq? Endi rizqimiz shu yerda ekanda, o'rtoq, nima ham deymiz. Endi ishingni topibsan. Bo'pti, kiyingani kelyotgandik, shu yerdami? Chegirmani jinnisini qilyapti. Oyoq kiyimlar cho'g' oyoqda. San ko'rib turgan, man mana bundan ustimga bir yaxshi bir ветровка, petrovka olib olaman. Xo'p, o'rtoq? Keling aka, nima xizmat? Shu Dior firmasi ham ukam juda trendga chiqib ketdi-da. Mana bu двойка laring nechi pul? Hozirgi paytda 199 minglik aksiyaga tushgan. Bularning yaxshi kapshoni bor ekanda, bunichi без капюшон чёткий lari bormi yana? Xohlasangiz, mana без капюшон variantlarimiz bor, klassika. Hozirgi ochiq havoga bo'ladi. Ha, o'rtoq. O'rtoq, mana shimlari ham zo'r ekan, bitta bitta olmaymizmi? Bo'ldi. E, bir aytishga, bu yoqqa kelgin. 160 minglik sotilgan shimlarimiz hozirgi paytda 99 mingga aksiyaga tushgan. Bu shimlarni olgandan keyin, o'rtoq, ustiga bitta нормальный kitellaring ham bormi? Albatta bor aka. Xohlasangiz, спортивный variantlarimiz bor. Xohlasangiz, u yoq tarafimizda klassika variantlarimiz bor. Bo'pti, manikini hisobla, nechi pul bo'ldi? Sizlardan 1 million 200 ming so'm bo'pti. O'rtoq, mani oldimdacha 8 ming pulim bor edi, senda bormi? Pul yo'q, san olib beraman deganing uchun keldim. Ukam, mani oldimda 8 ming pulim bor ekan. 400 mingni keyin tashlab ketsak bo'ladimi? Aka, men bu yerda oddiy ishchiman. Otabek akadan so'rab ko'ring, xo'jayinimiz deydilar. Sardor, yoshligingda ham ko'p o'yding. Hozir ham ko'p o'lasan. Aldaysan, Sardor. Aldaysan, Sardor. Nimaga birovlarni? Kimniki? Shokolad olib kelma.